Tushing mashinadan. Tushunmayman sanlarni. Men mashinadan tushaman. Bu mashinani biz arendaga berganmiz. Bolalar, nima deyapsizlar? Men butun umr orzu qilganman o'zimni mashinam bo'lishini. Bu mashinani menga o'g'lim 60 yoshimga подарка qilgan. Adashdilaring, bolalar. Adashmadingmi? Bitta nomerga adashib ketdim u. Doda, ming bor uzr, ozgina sizni bezovta qilib qo'ydi. Yur, ketdi. O'g'lim, hozir ko'chada bir qiziq ish bo'ldi. Nima bo'ldi, hadi? Bitta qoramalik bu. 101 nomerlarda. Shunday yo'limiz siqib to'xtatsa bo'ladi. Qoramalik bu deysizmi, hadi? Ha, qoramalik bu. Ichidagi yigit tushib kelib, mashina bizaniki, arendadan qarzi bor deydi. Nima deyapsanlar dedim. Bu mashinani menga o'g'lim подарка qilgan desam, mashina nomeriga mundoq qarab, "Voy, uzr doda, biz adashib ketibmiz. Bu boshqa mashina ekan" deb uzr qilib ketyapti. Mana qara, boyagi mashina emasmi?